Assalomu alaykum, hurmatli championatasia sayti muxlislari. Siz bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi suhbatdoshimiz bir necha yillardan beri O'zbekiston chempionatida to'p surib kelgan mohir darvozabon Mamur Ikromov bo'ladi. Mamur aka, avvalambor bizning saytimiz ofisiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. O'zingizdagi yangiliklar haqida gaplashsak, shu kunlarda nimalar bilan bandsiz? Endi shu kunlarda hozir nima desam ekan, o'tgan yil Xo'jand klubida to'p surdim. Hozir chempionat o'tgan yil qishda tugadi. Hozir asosan uydaman, oilam davrasidaman. Azgina Oqtepa jamoasida chopib o'zim uchun shug'ullanib turdim. Shu etibetdan shu jamoa variant chiqsa, yana futbol o'ynamoqchi edim. Shunga variant chiqmaganiga o'zim uchun shug'ullanib turdim, sog'lig'im uchun. Keyin azgina sog'lig'im bilan muammo tufayli hozir paka uydaman, oilam davrasidaman. Ko'pchilikni qiziqtirayotgan savol, Mamur Ikromov faoliyatini tugatdimi yoki tugatmadimi? Endi bunga 100% tugatdim ham deya olmayman. Nimaga desa, hali ham nima desam ekan, 20 yildan beri to'p surdim. Bu kasb yaxshi ko'raman, shuning uchun agar variant chiqsa yana o'ynamoqchiman. Nasib qilsa, xudo xolisa ko'ramiz. Endi agar nasib qilsa, agar variant chiqmasa tugatamiz deya trenerlikni boshlaymiz. Planda shu murabbiylikni boshlash xudo xolisa. Biza bilamizki, mana 12 mart kuni Superligada transferlar oynasi yopildi. Ya'ni zaifga qilib bo'lmaydi. Birinchi davra boshlan oxirigacha. Lekin to'g'risi Pro Liga ni bilmadim, ularda tugadimi yo'qmi, masalan, sizga bir qiziqish bo'ldimi Pro Ligada? Yoki agar hali oyna yopilmagan bo'lsa, taklif tushib qolsa, qanaqa yo'l tutasiz shunaqa? Endi taklif bo'lsa, ma'lum bo'y aytganimdek, men bu kasbni yaxshi ko'raman, chunki o'shanchadan ham hali nima desam ekan, sirasi tugatib yuborishni ham xohlayotganim yo'qdi. O'shanch agar Pro Ligadan taklif bo'lsa, yana o'ylab ko'rib o'ynab o'ynayman lekin. Chunki men bu kasbni sevaman. O'shaning uchun. Nimaga desa, hozir misol uchun ko'pchilik aytishi mumkin, yosh o'tgan. Misol uchun, hozir yoshlarga e'tibor berish kerak, to'g'ri tushunaman, lekin misol uchun mana hozir bitta misol, ana Yaponiyadagi ham o'ynayapti 54 yoshda Kazimira misol uchun o'yinchi tembo'li. Men endi tembo'li darvozabonman misol uchun. O'yinchiligi nisbatan demoqchiman, qiynalmayman demoqchiman-da, o'ynasam bemalol o'yna olaman, hali kuchim yetadi. Xudoga shukr. Lekin sevaman shu kasbni. Agar taklif siz aytgandek bo'lsa, agar nimaga yo'q deyman, o'ynayman. Aytaylik, qaysidir jamoa sizni o'yin o'ynovchi murabbiy deb chaqirsa, masalan, qanaqa yo'l tutasiz? Albatta yordam beraman o'zimni, chunki necha yillik o'pitim bor. O'tgan yil mana trenerlikka o'qidim. Sizga topshirib o'qidim. Hozir anaqaga topshirib qo'yganman darvozabonlarga, goalkeeper levelga. Xudo xolisa, o'zimni kasbimni, shu kasbda o'sha o'zimni yo'nalishimda ketmoqchiman, xudo xolisa. Agar siz aytgandek o'ynovchi murabbiy chaqirsa, o'zimni anaqami, misol uchun jamoaga ham foydasi bor demoqchiman dedim. Trener, varatar trener, darvozabonlar murabbiy olmaydi, misol uchun. Hamma yoqda darvozalar murabbiyni qilishi mumkin, ham o'ynashi mumkin. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Bilamizki, mana murabbiylarda litsenziyalar bor, S, B, A, Pro deymiz. Darvozabonlar murabbiyda ham shunaqa toifada ketadimi yo boshqacha? Darvozabonlar murabbiyda, misol uchun, birinchi C ga o'qilar ekan, C ga o'qiganingizdan keyin обязательно C bo'lishi kerak, shart. Keyin uje bu hamma murabbiylar bilan birgalikda. Qatori. Qatori, boshlang'ich demoqchiman. Keyin undan keyin darvozabonlarniki alohida o'sha goalkeeper level. Goalkeeper level 1, goalkeeper level 2, shunaqa o'z 3 shunaqa bosqichi bor ekan. Shularni o'qish kerak. Siz sini olib bo'lgansiz? Sini olib bo'lganman. Endi goalkeeper levelga topshirib qo'yganman hozir hujjat. Xudo xolisa. Bu qachon o'qish boshlanadi? Hozir aytishdiki, apreldagi bo'ladi deyishdi. Endi hozir mana bu karantin bog'liq bilan, o'zi o'tgan yil bo'lishi kerak edi. Shu karantin bog'liq qolib ketdi. Endi hozir xudo xolisa aprelda deyishgan. Endi kutyapmiz, xudo xolisa chaqirsa borib o'qiymiz. Ma'lumki, o'tgan mavsumni Tojikiston chempionatida o'tkazdingiz, Xo'jand klubida. Umuman bu klubga o'tish qanday ro'y berdi shu vaqtda? Endi o'tgan yili o'zim o'sha kakras aytganimdek murabbiylik kurslari boshlanganda C litsenziyasiga o'qib yurgan paytimda shunaqa do'stim telefon qilib qoldi. O'zi Said Komil Akbarov, nimada oldin birga o'ynaganmiz, Metallurg, Qizilqum, hamma taniydi endi. O'sha telefon qilib, shunaqa Xo'jand klubi Toshkentga kelyapti, shunaqa opitni darvozabon kerak ekan, yoshi kattaroq. O'shanga nima deysan o'rtoq deb qoldi. Mayli, farqi yo'q dedim. Oqtepaga kakras zborga kelishdi Toshkentga 1 fevralda. Shunda keyin kelgan o'rtoq dedi, xo'jayini so'rayapti dedi. Keyin borib qo'shildim. Keyin uchrashdim, trener murabbiy etdi. Bitta o'yin tekshiramizdi. Kakras o'sha o'yin Lokomotiv o'zimiz sobiq jamoamga qarshi bo'ldi. Shu o'yindan keyin sirasi menga
kontrakt tuzish taklif qilishdi. Keyin sraz o'ylab o'tirmasdan kontrakt tuzib, o'zim bir sinab ko'ray deb yoshligimda, misol uchun, hech qachon legioner bo'lib o'ynamaganman. Qiziq tuyuldi, Tojikiston futboliga borib, shu o'ynab keldim. Legioner bo'lib o'ynash qanaqa yaxshi ekan. Nima desam ekan, yaxshi tarafi bor, endi minus tarafi shu ozgina oiladan sal yiroqda bo'ldik, shunisi sal. Atak yomon emas legioner o'ynash. Misol uchun, ularni futboldan ham qanaqa desam ekan, meni xabarim yo'q edi shu kungacha. Именно klub o'sha championatidan, milliy jamoasidan ancha-muncha bo'lsa ham, oz-moz bo'lsa ham xabarim bor edi, ularni o'yinini ko'rib turardim. Lekin o'sha championati ham qiziq tuyuldi, borib o'ynab keldim shu. U championat qanaqa taassurot qoldirdi? Championat taassurot qoldirdi qanaqa, nima desam ekan, endi ularda hozir o'sish davri. Endi bizani championatga nisbatan baribir pastroq uribini. O'shaning uchun championat yomon taassurot qoldirmadi. O'sha Xo'jand klubini maqsadi menga yoqqani nimasi? O'sha chempionlik uchun kurashamiz deyildi. Keyin kubok uchun kurashamiz deyildi, Tojikiston kubogiga. Keyin o'sha boshida super kubok bo'ldi. O'sha super kubok uchun kurashamiz dedi. Keyin o'sha OFK kubogida guruhdan chiqish masalasi qo'yildi. O'sha anaqalari menga yoqqani uchun bu taklifni o'ylab o'tirmay qabul qildim. Chempionat saviyasi bizga bilan taqqoslaganda ularda ancha pastmi yo yaqinlashib qolganmi qanaqa? Misol uchun J unaqa yer guruhda tashlash ancha past emas-ku, lekin bizni chempionatdan kuchsizroq lekin. Masalan, Pro ligada bor. Pro ligada bor. Pro ligada bor, lekin misol uchun J endi 2-3 ta komandasi bor, o'sha mana misol uchun Xo'jand Istiqlol chempion jamoasi, o'zingizlar ham guvoh bo'ldinglar, mana o'tgan yil saralashda Lokomotiv yutib ketdi Toshkentda misol uchun. Yomon jamoa emas demoqchiman. Qolgan jamoalari to'g'ri, qanaqadir bo'sh jamoalari bor, lekin o'sha 3-4 ta jamoasi bor. Yaxshi, normalni uringni demoqchiman. Keyin bilamizki, o'tgan yil mana 15-martdan bizda karantin e'lon qilindi, futbolda to'xtatildi. Lekin Tojikistonda davom etaverdi, qanchadir vaqtgacha. Ha, Tojikistonda to'xtatilmadi futbol. Chunki bu kasallik, shu COVID Tojikistonda O'zbekistonga nisbatan bir oy keyingiroq chiqdi-da bu narsa. O'shaning uchun keyin o'tdi to'xtatishdi. Bir oyga to'xtatishdi. Qanaqa, o'sha birinchi kuru tugamagan hali, o'sha orada shu to'xtatishdi, karantin e'lon qilishdi, bir oy bo'ldi karantin. Endi karantin deb unaqa jani strogi karantin bo'lgani yo'q o'tdi. Prosta futbol to'xtatishdi, qolgan boshqa joy hamma narsa ishlaverdi. Na, o'yinlar bo'lmadi. O'yinlar bo'lmadi, bir oy to'xtadi. Lekin karantin yo'q paytda o'yinlar bo'lib turganda muxlislar kelishi bo'lgan, to'g'rimi? Yo'q, muxlislarga ruxsat berishmadi. O'tgan yil umuman ruxsat berishmadi. Yilni boshidan o'zi ruxsat berishmadi muxlislar. Ruxsat bermadi. Faqat shu esimda bitta OFK anaqada kubogida saralashda o'z uyimizda o'sha Qirg'iziston neft klubiga qarshi o'tgan o'yinda muxlislar kirgan edi. Shundan keyin karantin ularda ham shu chempionatdan oldin, chunki ularda kechroq boshlanadi, aprelda boshlanadi chempionat. O'sha kakras aprelda chiqdi COVID ularda. Bizda O'zbekistonda 15-martda chiqqan bo'lsa, ularda shu aprelda chiqdi-da. Shundan keyin karantin e'lon qildi. Muxlislar uchun chempionat davom etdi shunda ham. Keyin to'xtatishga qaror qilishdi. Ozgina sal o'sha kasallik ko'payib rivojlangandan keyin bir oyga to'xtatishdi chempionat. Tojikiston chempionatini masalan siz borib ko'rdingiz o'zingiz. Chetdan masalan qarasa yoritish qanaqa, matbuot e'tibori qanaqa, shuni bir kuzatib taqqoslab ko'rdingizmi bizaniki bilan? Endi boy aytganimdek, ularda hozir shu o'sish davridada hamma narsa, futbol ham matbuot bor. Yomon emas misol uchun, sekin-sekin, lekin o'sha matbuotchiligi yaratilgan sharoitlar sal nima desam ekan, bizni O'zbekistonga nisbatan stadionlarda, o'sha maydonlarda sal bo'shroq nisbatan. Chunki bizda hozir ko'p stadionlarda, men o'ylashim bo'yicha уже, по-моему, 100% hamma stadionlarda bor bu narsa. Bizda matbuotchiligi har xil sharoitlar bor ko'rsatishga. Ularda shu matbuotchilik bor, lekin o'sha sharoitlar sal silabroqda, sal bo'shroq. Lekin yoritadi. Masalan, o'yinni to'g'ridan-to'g'ri translyatsiyalari bor. O'yinni to'g'ridan-to'g'ri translyatsiyasi bor. O'zini o'sha Tojikiston kanali bor. Har bir o'yinni o'sha olib beryapti kanalda, translyatsiya bo'yapti. Bitta turda misol 3 ta o'yin bo'lsa, 2 tasini olib beradi-da. Bittasini olib bermasa ham, 2 tasini olib beradi. O'sha vazish TV, sport TV'si bor. O'yinni o'shanda ko'rsatadi. Sizda uyga kelib ketishga sharoit bo'ldimi? Uyga kelib ketishga muammo bo'lmadi. Boshida biz o'sha 3 hafta kelib ketib yurdik, har haftada bir martadan kelib ketib yurdik. Keyin shu 15-martda shu ketdik, oxirgi martda. Kakras biz o'tdik chegaradan, 2 soatdan keyin karantin e'lon qilindi. Shu COVID chiqdi, shundan keyin biz qoldik o'tdi 7 oy. Qaror qildik shu yerda qolishga. Kelsak bo'lardi, shu anaqa posolstvo orqali kelsak bo'lardi. Bolalar chunki keldi, legionerlar o'tdi, bor edi o'zbeklar.
xabaringiz bor 20 ta legioner bor edi. 20 ta legionerdan bir yanashmasam bir kamida 10-12 tasi kelib ketdi uyiga. Unda posolstvoga xat yozib, shuna qilib dokument hujjat to'g'irlab, 2-3 kunda to'g'irlab berib, ular kelib ketdi. Biz endi qaror qildik. Muratola chempionatni tugatib kelishga qaror qildik. Endi men aytmoqchi bo'lganim, o'sha o'zimiz klubdagi billa, xo'jand klubdagi bolalar. O'sha Siroj Xamroyev, Sanjar Xisboyev, men uchalamiz. Oramizda Andrey Sidirov bor edi, lekin u Sidirov qaytib keldi, u bir oydan keyin qaytib keldi. Summasini so'ramayman, mayli, faqat bitta narsani aytib ketsangiz. Tojikiston klubida futbolchilarga to'lanadigan maosh va O'zbekiston klubida to'lanadigan maosh. Farq kattami? Endi nima desam ekan, hozir mana qarang. Farqi qanaqa? Masalan, o'sha Xo'jandda bizga to'langan oylik maoshlar bizani, misol uchun, qoniqtirdi demoqchiman. Ja balan emas, ja pas emas, o'rtacha. O'sha oila boqib qiynalmadik. Misol uchun Istiqlol klubida oyliklar o'sha legionerlarga beriladigan oyliklar kattaroq o'tdi. Chunki prezident o'g'lini klubi ekan jamoasi. O'shaning uchun o'tga Xo'jandga nisbatan o'tdi ko'proq. Lekin O'zbekiston bilan taqqoslaganimda agar Istiqlollikni taqqoslasam, pashti bir xil chiqadi. O'sha legionerlar o'tgan puli. Lekin Xo'jandda sal pastroq. Shunaqa. Xo'sh. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekiston chempionatida siz ko'rmagan narsani Tojikiston chempionatida ko'rdingizmi nimadir? Masalan, bizda shu narsa yo'q, lekin ularda bor ekan degan narsa. Endi nimani ko'rdim? Asosan men shu chempionatida asosan stadionlarni ko'rdim, maydonni, ahvolini ko'rdim. Chunki bunaqa maydonlarda men o'zim shu yerga borib, bizdagi shunaqa maydonlar, yanishmasam, 10 yil, 15 yil oldin shunaqa maydonlar bo'lardi. Sifati yomon demoqchiman. Hamma maydonni sifati yaxshi emas. Misol uchun bizda Xo'jandda maydonimiz yomon emas. Istiqlol endi anaqada qabul qiladi iskustunni polida. Iskustunni maydonda ularniki yomon emas, lekin nisbatan ko'p jamoaniki bir 7-8 ta jamoani maydoni unaqa deyarli yaxshi anaqada emas, holatda emas. O'shani men anaqa qildim-da, tafovut sezdim-da men O'zbekiston o'sha narsani misol uchun o'sha karyeramda 15 yil oldin ko'rganman shunaqa maydonlarni. Shunaqa endi juda yomon deya olmayman, lekin talabga javob bermaydi u maydonlar. Ana shunaqa o'sha narsani ko'rdim-da farqini. Lekin oliyligi o'yinlari o'taveradi. Oyligi o'yinlari o'taveradi. Ularning darvozabonlari haqida qanaqa fikrdasiz? Endi darvozabonlari mana misol uchun o'zini mestni darvozabonlarini olsam, o'sha Istiqlol darvozaboni, keyin yana bir ikkita klubda ko'rdim, yomon darvozabonlar yo'q, yo'q deya olmayman. Endi anaqa nima desam ekan, o'sha 2-3 ta darvozabonlar menga yoqdi. Yaxshi, misol uchun o'sha Istiqlol darvozabonni ham Rossiyaga chaqirgan, Qazdir klubiga, eslamayman, birinchi ligaga. Yomon urib demoqchi emasman. Lekin ularda ham o'sha aytolmayman-ku, o'sish yo'nalishida mana misol uchun asosan darvozabonlar o'sha Afrikadan ko'rdim, o'sha 4 ta Afrikadan darvozabonlar, o'sha o'yinchilar o'sha olib kelishgan o'sish davrida o'sha atak darvozabonlari yomon deya olmayman, lekin bor slabiy darvozabonlar ham bor, lekin 2-3 ta yaxshi darvozabonlar ham ko'rdim. Bizani Superligada hozir o'ynayotgan darvozabonlar haqida qanaqa fikrdasiz? Kimlarning o'yini ko'proq yoqyapti? Endi bizani hozir Superligada menga ko'proq yoqayotgani nasaf darvozabonini o'yini yoqyapti. Abduvohid Ne'matov. Keyin baribir Ignatiy Nesterovga tan beraman, chunki shu yoshda shunaqa o'ynayapti. Unga tan beraman, uning o'yinlarini kuzatib boraman, chunki do'stim bo'ladi. Ancha yil birga bo'ldik. Hurmat qilaman. Keyin yana kimni aytishim mumkin? Misol uchun O'tkir Yusupov. U ham yomon o'ynamayapti hozir. Shu ko'rayotgan darvozabonlarimdan. Shular endi misol uchun ha, yomon deya olmayman, hammasi yaxshi o'ynaydi, lekin hozir yosh darvozabonlar chiqyapti, to'g'ri 3-4 tasini tanimayman, to'g'risi. Yosh pakalikdan chiqyapti, misol uchun o'sha Andijon darvozabonini tanimayman, Surxon darvozabonini tanimayman, misol uchun. Taniganlarim shu mana paxta ko'rdigi misol uchun Sanjar quvvati ko'ryapman shu o'zimni o'sha pakalikdan chiqqan darvozabonlardan. Yomon emas taassurotlar. Siz qanaqa fikrdasiz? Ignatiy Nesterov hozir ham Superligada birinchi raqammi yoki kimdir undan o'tib ketdimi? Endi haligi o'pit masalasida olib qaraydigan bo'lsam, undan o'pitni darvozabon ko'rmadim, lekin hozir o'pitni yo'q, lekin ishtiyoq anaqasi bilan undan o'tadigan ishtiyoq bilan o'tishi mumkin, o'sha yosh jihatdan nima desam ekan, haligi
kelajagi porloq, o'sha nasaf darvozabonini ko'ryapman hozir. Abduvohid Ne'matovni ko'ryapman shu narsani. Uni sizga yoqqan xususiyati nimada? Endi yoqqan xususiyati, misol uchun reaksiya birinchi o'rinda, reaksiyasi menga yoqdi, keyin oyoqda o'ynashi yoqdi, to'p bilan muomala qilishi. Shu keyin masalan ko'p yillar Nestor bilan bitta jamoada o'ynadingiz, uni yaxshi bilasiz. Shu bo'yi so'ramoqchiman, uni siri nimada masalan? U ham masalan bitta cho'qqiga chiqib doim bir teks ushlab keldi-da masalan. Balan nima deydi? Balan pastliklar deyarli kuzatilmadi faoliyatida. Faqat mehnatdami yo boshqa sababi ham bormi? Bu sababi o'sha asosiy sababi o'sha mehnatda, katta mehnatda. O'sha yoshligimda bilardim Ignat o'sha mashg'ulotlar paytida ham trenerlar misol uchun tushdi chalib mashg'ulot to'xtatsa ham o'z ustida qolib ishlardi rasa bor-ku. Shuning uchun men hozirgi yoshli darvozabonlarga ham maslahat beraman. Ko'proq o'zini ustida ishlash kerak. Tinmasligini, trenovka tugagandan keyin ham o'sha mashg'ulotdan keyin ham qolib kerak bo'lsa yarim soat, bir soat o'z ustida ishlardi. O'zim ko'rardim, guvoh bo'lardim. O'sha Qibrayda paxta ko'rdi o'ynab yurgan paytida jeperib, bu Nesterov, Kapazil o'z ustida ishlardi. O'shaning uchun bular shu darajaga yetishdi. Bu tinimsiz mehnat yotibdi buni tagida. O'sha bitta plankaga chiqib oldi uringa, keyin shundan keyin olib ketdi. Shuning uchun buni uncha-munchasi qilish qiyin-da bu narsani. O'shaning uchun hozir o'sayotgan yosh darvozabonlarga maslahatim ko'proq o'zini ustida ishlash kerak. Yo, lekin mayli, bu fikringizga qo'shilaman, lekin ikkinchi tomondan shunisi ham borki, mashg'ulot tugadimi, trenerlar, tren murabbiylar o'zi ketdi-ketdi-ketdi tushib qoladi-da, yig'ishtiringlar, bo'ldi, tugataylik degan. Endi oldin shunaqa, misol uchun shunaqa vaziyatlar bo'lib qolsa, sharoitga bog'liq-da bu narsa. Misol uchun o'zingizning bazangiz bo'lsa, bemalol yotoqxonangiz yonida bo'lsa, chiqib bemalol qolib 1 soat, 2 soat ishlashingiz mumkin mashg'ulotdan keyin. Endi oldinlari shunaqa bo'lgan, hozir balkim shunaqa bo'layotgandir. Chunki misol uchun ba'zan misol uchun boshqa joyda bo'lsa, maydon boshqa joyda. O'shaning uchun avtobusda borishadi butun jamoa, bitta darvozabonni kutib o'tirishmaydi bu yerda. O'shaning uchun mashg'ulot tugashi bilan ularni vaqti bor hammasini ketdi-ketdi deb shuntechalib olib ketishi mumkin. Shunisi bor bu yerda, sharoitga bog'liqdek bu yerda ko'p narsa. Tushunarli. Bitta savol bermoqchiman. Xo'p, bu sizning fikringiz. Oldingi avlod kuchlimidi, mana darvozabonlar bo'yicha yoki hozirgimi? Endi oldingi avlod kuchli deya olmayman, o'ylab o'tirmasdan, chunki oldingi avlodda juda ko'p yaxshi darvozabonlar chiqqan. Hozirgi bu avlodda chiqqan bo'lsa, misol uchun o'sha boy aytganimda bitta Nesterov, hali uni darajasiga yetgan hali darvozabon ko'rmadim-da men O'zbekistonda. Hozir o'sha bizni Pakinenadan demoqchiman, shu Nesterov bizani Pakinenadan. Endi bizdan oldingi Pakinenada aytgandek, oldingi avlodda juda ko'p darvozabonlar bo'lgan, yaxshi darvozabonlar chiqqan O'zbekistonda. Mani fikrim, endi bilmadim, qolganlar nima deb o'ylaydi. Misol keltirishim mumkin, Pavel Bugala, necha yil yaxshi anaqada o'ynadi misol uchun. U bor edi. U ikki marta O'zbekistonning eng zo'r o'yinchisi bo'lgan. U uncha-muncha hali darvozabon bo'lgani yo'q ma'lum. Bitta Bugala bo'lgan. Bitta Bugala bo'lgan. Boshqa hali tarixda bo'lgani yo'q O'zbekistonda. Yaxshi urvinda o'ynadi demoqchiman. Undan tashqari yana boshqa darvozabonlar chiqdi. Safonov, Bashkiyevich, kim Velikov, yana darvozabonlar Zabirov misol uchun. Yaxshi darvozabonlar ko'p edi u Pakinenda. Vadim Abramovda bitta fikri bor, matbuot anjumanida aytgandi, ya'ni shunaqa degan, oldin klublarda darvozabonlar murabbiy bo'lmagan, lekin yaxshi darvozabonlar chiqqan. Keyin darvozabonlar murabbiy ish boshladi, lekin yaxshi darvozabonlar chiqmay qo'ydi degan. Sizning munosabatingiz qanaqa bu fikrga? Bilmadim endi bunga munosabatim. Misol uchun to'g'ri, biz men o'zim boshlab yurganimda 2000-yil boshlagan bo'lsam, oliy ligada 2007-yil birinchi marta darvozabon murabbiy ko'rdim. 7 yil ko'rmaganman. Lekin men o'ynadim-ku mana misol uchun. Mashg'ulotlarni o'zingiz bilan o'zimiz darvozabonlar o'zimiz o'tardik mashg'ulotlarni. Bizga darvozabon murabbiy bo'lmagan, lekin o'ynadik-ku mana 20 yil bitta urvinda o'ynadim. Mayli, men endi joy unaqa kuchli darvozabon bo'ldim deya olmayman. Nu bitta misol uchun o'ynadim demoqchiman o'rinda. Shu oliy ligada o'ynadim. Lekin shu 7 yil boshida bizda ham darvozabon murabbiy bo'lmagan. Lekin hozir darvozabon siz aytgandek, to'g'ri, hozir o'sha yoshlarda, o'sha akademiyalarda darvozabon murabbiylar bor, kerak bo'lsa. O'sha yoshlar pakanida o'zib chiqyapti. Lekin bilmasam endi, balkim o'sha to'g'ri yo'nalishda ketmayaptimi? Endi har xil hammani xayoli har xil demoqchimanda, niyati ko'p darvozabonlar, yosh darvozabonlar ozgina o'ynasa, keyin o'sha fikr xayoli buzilyapti hozir. Asosan bu oliy ligada misol uchun kuzatiladi. Yoshlar ozgina o'ynasa, o'sha pulga qiziqib, bitta maqsad, bitta o'ziga maqsad qo'yibotdi, misol bitta mashina olsam bo'ldi, mashina olgandan keyin to'xtab qolyapti ishlashdan. Sekin-sekin u
o'ylamasdan ishlaverish kerak demoqchiman. U bitta cho'qqida to'xtash kerak emas, chiqaverish kerak, darsh ketish kerak. O'shaning uchun balkim shuni hisobigadir, ta'm bilmadim lekin hozir. Mana boshda 7 yil o'sha 2000 dan 2007 yilgacha darvozabonlar murabbiysiz o'ynaganmiz dedingiz. Masalan, kimdir programma tuzib berganmi? Bugun mana bunaqa mashg'ulot, ertaga bunaqa. Yo'q, hech kim programma tuzib bermagan. O'zim o'sha ko'rib qanaqadir o'sha chet internetlar, internet uncha rivojlanmagan edi u paytda. To'g'rimi? Rivojlanmagan edi. Shu televizorda ko'rardik. O'zimiz bilganimizni, shu yoshlikda endi qanaqadir o'zingiz xayolingizga darvoza bo'la nima qilsa, o'sha etdi betdi ko'rardik, o'sha qilardik-da, xayolimizda bor narsani qilardik. Lekin qiyin bo'lmagan-a? Endi o'ynaganmiz demoqchiman-u, shu turganmizda mana oliyligida o'ynaganmiz. Lekin u paytda o'sha darvoza bo'la murabbiy ham rivojlanmagan edi-da, keyin rivojlanishni boshlandi bu narsa. Shu paytgacha ham yo'q edi darvoza bo'la murabbiy. Bitta paxta ko'rdi bordi, esimni taniganimdan bilaman, shu Anvar Rashid deb paxta ko'rdi trener darvoza bo'la murabbiy. O'sha bilan ozgina o'sha ishlab, shu sportniki O'zbekiston milliy terma jamoasiga chaqirishganda 2002-yil shu borganda shu ozgina o'sha programmasini ko'rib, ozgina o'shandan olganman bir-ikkita narsa misol uchun. O'sha paytda asosan paxtakor jamoasi bo'lardiz, milliy terma jamoasi o'zagi. O'sha yerda murabbiydan olganman asosan. Endi o'zimiz bilib, o'sha o'zimiz darvozabonlar shug'ullanardik-da, baribir murabbiy bo'lmagan-da paytlar. Tushunarli. Yana bir savolim. O'zbekistonda bo'yi 1.90 dan baland darvozabon deyarli yo'q. Bu muammo deb hisoblaysizmi buni? Endi nima desam ekan, misol uchun o'sha boy aytganimdek, ha, to'g'ri aytasiz. Hozir ko'p ko'rmadim-da shunaqa aytganda, bo'yi uzun darvozabon ko'rmadim, lekin bo'yi past bo'lsa ham, lekin epchil, chaqqon bo'lsa, o'sha reaksiya bo'lsa, o'sha o'zini ishlasa, misol uchun bu muammo bo'lmaydi deb o'ylayman lekin bu narsa. Lekin masalan, terma jamoa xalqaro o'yinlar misolida olsak, bu muammo bo'lishi mumkinmi? Masalan, jahon chempionat saralash o'yinlarida boshqasida. Ha, bunaqa jiddiy o'yinlarda balkim o'sha asosan o'sha bo'y pastlik qilib, o'sha vaqtga chiqayotganda to'pga o'sha paytda muammo keltirish mumkin, lekin mening fikrim hozir zamonaviy futbolda ko'ryapmiz, mana Yevropada hamma darvozabonlar asosiy birinchi vazifa oyoqda yaxshi o'ynash kerak bo'ldi hozir. Chunki ko'ryapsiz, hozir darvozabonlar kak bitta o'sha himoyachi deb o'ynayapti. Ko'p jamoada. Bu zamonaviy futbolda anaqasi bir. Mening nuqtai nazarimda darvozabon oyoqda kuchli bo'lish kerak. O'yinni shu o'qib bilish kerak, bo'lni. Bo'y uncha rol o'ynamaydi. Bo'y rol o'ynamaydi. O'sha aytmanki, o'zimizni ishlab, o'sha vaqtda chiqishda xatoga yo'l qo'ymasak, katta xatoga u bo'y past darvozabon unaqa rol o'ynamaydi deb o'ylayman. Xo'sh, keyingi savolim bu mana iyun oyida Saudiya Arabistonida jahon chempionati saralash bahslari davom ettiriladi. Xabarim bor. Xabaringiz bo'lsa kerak. Bu markazlashgan tartibda bo'ladi. Sizning fikringizcha terma jamoamiz darvozasini kim qo'riqlashi kerak? Mana shu 3 ta muhim o'yinimiz bor. Endi hozir men fikrim 100% aytsam, boshqa darvozam xafa bo'lib qolishi mumkin bu yerda hozir. Hamma endi taniydi. Endi buni asosan murabbiy hal qiladi. O'sha paytga kelib o'sha darvozabon murabbiy bo'lib ko'rib, o'qib bilish kerak. Qaysi darvozabon tayyor bo'lsa o'sha holatda. Chunki hali bu holat ketib kelganimiz yo'q biz iyunga. Hozir bizda vaqt bor, 2 oy bor, 3 oy bor misol uchun. Uyimda hozir men aytishim mumkin, Abduvohid Ne'matov hozir yaxshi deb, zo'r deb. Lekin o'sha paytga borib, u o'sha yaxshi holatda bo'lmasi mumkin. O'shaning uchun bu yerda kim yaxshi tayyor bo'lsa, birinchi o'chirdi psixologiyadan. Buni darvozabonlar murabbiyi o'qib bilish kerak, o'sha hal qilish kerak deb o'ylayman bu yerda. Jamoani misol uchun Abramov bosh terma jamoamizning bosh murabbiyi, lekin bu yerda katta rolni darvozabonlar murabbiyi hal bo'ladi deb o'ylash kerak. Kim tayyor bo'lsa o'shani qo'yish kerak deb o'ylayman. Ha, o'yinga darvozabonni kim tanlaydi? Bosh murabbiymi yoki? Mening fikrim hamma yoqda darvozabonlar murabbiyi hozirgi zamonaviy futbolda ishlayotgandan keyin fikrim darvozabonlar murabbiy tanlash kerak bo'ldi. Chunki u ko'proq tushunadi, chunki shular bilan ishlayapti bu. Mashg'ulotda ishlayapti, kim qanaqa sasteynida bu darvozabonlar murabbiy ko'proq tushunadi, biladi. Mening fikrim. Mana hozir bitta gapda aytib o'tdingiz, ya'ni o'sha paytga kelib qanaqa holatda bo'lar ekan degan ma'noda. Qanday desam ekan, bu ya'ni holat o'zgaruvchanmi? Masalan, biz bilamiz, o'sha masalan aytaylik Buffon-a bir xil holatda bo'lib kelganda, xuddi xayolimda. Endi biz Yevropa bilan O'zbekistonni solishtirganda katta farq bor deb o'tdi misol uchun. Ular uje bitta anaqada ketganda, uje o'sha psixologiyasi bo'ldi. Faqat shu futbol bizda endi misol uchun O'zbekistonda baribir
xohlaysizmi, xohlamaysizmi, oilaviy muammolar bo'lishi mumkin, har xil muammolar, tem bo'lib hozir mana karantin payti, hamma har xil narsada o'ylab siqilib yuribdi. O'shaning uchun bu yerda har xil temalar bo'ladi, o'shani o'ylab siqilib boshqa shu bir sifat degan narsa bor-da futbolist, bu futbolistda sifat degan narsa. O'sha paytga borib, o'sha tayyor bo'lishi mumkin, lekin tayyor emas ham mumkin. Buni faqat o'sha paytda bilinadi-da bu narsa. Tushunadim.